Yaxshimisiz? Chiqmadingiz? Chiqdim endi, pastda kutdim, kutdim, chiqmadingiz. Bir soatdan beri kutib turibman sovuqda. Xohlasangiz, kofe chaqib beraman. Kofe chaqib berasizmi? Да, да, да. Man tekshirib olib chiqani hech qatlar alishmagan, 16 Pro Max. Har doimgidek. Har doimgidek o'zi chiroyli, a? Да, конечно. Так, ёмкость lari 90, коробка lari bor va buni oldingi safardan olib ketgandim, 15 Max'ni. Yaxshi narxda olib ketdim. Necha pulga qilib berasiz endi buni? O'sha gap bor. Qancha? Berasiz? Qancha qilib berasiz? Aytavering, chiroyli narx qilib. O'zingiz chiroyli qilingchi bitta. Qo'y, o'zimda aytsam, chiroyli aytsam, siz ko'tarmaysiz. Ko'taradi, ko'taradi, aytingchi. Ay, yo'q, telefon bo'ladigani menga beraman, undan pastiga yo'q. Ming sal qimmatli qiladi lekin. Yo'q, nimaga qimmatli qiladi? Hozir 17 chiqdi. 17 Pro Max chiqdi-yu, sal narxlar tashlagan. Ну, baribir-da, u men нормальный bu telefonga. 900 beraman, bo'ladimi? O'tgan safar men bermadingiz, bu safar ham men. 15 Maxga men bermayman. Endi bu 16 Pro, 16 ku bu. 950 beraman, bo'ladi, mayli. Yo'q. Siz uchun qo'shib beraman. Mancha, yo'q, bo'lmaydi. 980 bo'ladimi? Yo'q. 30 qo'shdim yana. Barakasini bersin. Faqat men. Rozi bo'lib beravering. Faqat men. Bo'pti, men beraman, choy, kofe qilib berasiz. Bo'ladimi? Sabr, kofe qilib beraman. Bo'ldi. Rozimisiz? Bo'ldi. Tekshirib olaman, pul sanab beraman. Bo'ldi.